Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Urganch shahrimizda yangi qurilgan bir qavatli 150 metr kvadrat hovli joyimiz sotiladi. Bahosi 530 million so'm. Mo'ljal Ziyat Optim Arak do'kon yonida. Demak, bu hovli joyimiz oldi tomon ko'rinishi, garajlar ham bor. Yine hurmatli obunachilar, garajlar ham katta. Pastlarimiz yine stashka qilingan. Bu hovli joyimiz katta sentralni yo'la bir 200 metrdan chiqadi. Yine kirish eshiklarimiz yaxshi sifatli temir eshiklardan qo'yilgan. Kirgan yerimiz dolon. Yine chap qo'limizda rakovinalar qo'yilgan, sovuq suv suv bor. Patologlarimiz chiroyli qilib natija patolog qilingan. Pastlarimiz ham yeri 100% taxtadan pol qilingan. Bu yerda yine garajimiz usti katta zal joy. Har bir xonamizda zamonaviy eshiklar qo'yilgan. Qurilishlarni aytib o'tsam, xom karush, pishgan karush aralash qurilgan, yuqori og'och bilan bosilgan. Bu yerda bir spalnisi. Chap qo'limizda samuzel. Yine devorlarimiz, pastlarimiz kafel qilingan. Bu xonamiz kuxnya. Isitgich kotelimiz ham kuxnyaga joylashgan. O'ng qo'limizda spalni. Barcha oynasi plastik akvariumlardan qo'yilgan. To'g'rimizda orqa tomon bog'i. Ya'ni bog'lar ham paxsa bilan o'rab olingan, yozgi hojatxonalar ham qurilgan. Hurmatli obunachilar, Ruslanjon kanalida bu telefon nomerlarimiz ekranlarda yozilgan. 90 558 60 60, 93 740 60 00 bemalol telefon qilaveringlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' omon bo'linglar.